assalomu alaykum xonadoningizga munavvar kuni tilagan holda sizlar bilan yana birgamiz bugun esa sizlarga ajoyib mavzuda suhbat qurish uchun biz suhbatdoshni ya'ni mehmonni taklif etganmiz sababikim bugungi -gü kunda yo'l transport hodisalarini ko'payishi shu bilan birgalikda ularga kim aybdor bo'layotgani shu bilan birgalikda eng asosiysi haydovchilarni tayyorlashda nimalarga ko'proq e'tibor berish kerakligi borasida suhbatlashamiz va studiyamizga o'sh shahridagi dasaf nomidagi birlashgan texnika maktabining boshliq o'rinbosari ibrohim yusupovni taklif etganmiz xush kelibsiz ibrohim aka assalomu alaykum assalom yaxshi kelib oldingizmi rahmat ibrohim aka sizni biz studiyamizga bejizga taklif etmadik ya'ni yuqorida so'zlarni ham aytib o'tdim ya'ni bugungi kundagi mana shu haydovchilarni tayyorlashda nimalarga e'tibor berilyapti va bugungi kunda mana shu yo'l qoidalarida ozgina o'zgarishlar bo'lgan ya'ni bizda patrul militsiyasi va yaqin kunlarda ishga tushishi kutilayotgan video nazoratlar shu bilan birgalikda bugungi kunda uh, haydovchilar orasida kundan kunga ko'payib borayotgan ayol haydovchilarni bugungi kundagi o'rninlari haqida suhbatlashamiz <imdia> ibrohim aka dastlabki savolim shundan iboratki siz uh, necha yildan beri mana shu uh, avtomaktabda dars berasiz uh, va bugungi kundagi yangiliklar qanday bo'lmoqda avtomaktablarda albatta men ushbu maktabda o'n uch yildan beri faoliyat ko'rsataman e, avvallari ham e, yo'l harakati qoidalari bilan qiziqib o'zim uchun izlanib shu e, bilan ovora bo'lardim lekin o'n uch yildan beri e, dastlafta oddiy o'qituvchi bo'lib faoliyat ko'rsatib keldim mana bir yarim yilki e, boshliq o'rinbosari bo'lib hozirgi kunda ishlamoqdamiz lekin baribir dars bergani intilib harakat qilib kursantlar bilan ishlaymiz mm -hmm. avtomaktablarda so'nggi vaqtlarda bo'layotgan yangiliklar qanday bo'lmoqda aynan o'zinglarni mana shu dasafta qandaydir o'zgarishlar bormi zamonaviylikka qarab intilish bilasizmi albatta hozirgi kunda zamon talabiga javob bermasangiz albatta yaxshi haydovchi tayyorlab chiqara olmaysiz chunki mm -hmm. hozir uh, har bir narsa uh, interaktivniy bo'lib qoldi uh, albatta internetlardan foydalanish ularga uh, yaqindan yordam berish e, kursantlarni qiynalayotganlari bilan yuz marta so'zlagandan ko'ra bir marta ko'rgani yaxshi deb interaktivni doskalardan ham foydalanamiz hozirgi hmm. kunda zamon talabiga binoan juda katta o'zgarish bor mana hmm. bizna hozir dastafimizga nafaqat darsga kirgan odam hattoki ostini oxlab kirgan odam u ko'rgan e, ahvolni ko'rib ahvol emas <laughs> holatni ko'rib juda ularning yuragida qiziqish uyg'onadi vaholanki biz ham de Demek, <laughs> mana shu birinchi ko'rinishni chiroyli o'rnatgan ekanmiz demak dars berishda ham harakat qilyapmiz chiroyli berishga ibrohim aka mana so'nggi o'tgan ikki yil davomida pandemiya butun dunyoni egallagan mana shu pandemiya oqibatida butun o'quv muassasalari onlayn tarziga o'tildida aynan <laughs> avtomaktablarda qanday shartlar qo'yildi ularga albatta albatta biz onlayn tarzda dars berib bordik boshlanishiga biz barcha fuqarolarimiz qiynalishdi hammalari ham internetlarni yaxshi tushunmas ekan lekin ular bilan bog'lanishga harakat qildik onlayn darsi adashmasam onlayn darsi ham kursantlarimizga yoqdi lekin ozgina qiynalishdi chunki yuzma yuz muloqot qilib suhbatlashganda ular o'z fikrlarinibon bayon qila oladi onlayn tarzda biz nimadan adashib ketdim programmadan foydalandik zoomdan zoom, programmas. zoom, mm -hmm. zoom programmasi zoom programmasidan foydalandik e, ana shu zoom programmasida ularni barchalarini bog'lab ular bilan suhbat tarziga o'xshatib dars o'tdik bilasizmi mm -hmm. men e, har bir o'qituvchini har bir muallimni o'zgacha intilishi o'zgacha bilim berishi borda menda e, shunday holatlar bo'ladiki ana shu o'tirgan o'quvchilar bilan suhbat darsida dars olib mm borish -hmm. offlayn tarzda ha, mm -hmm. ham ha ham offlayn darsda har biriga so'z berib sizni fikringiz yo'ldagi harakatlarni hozirgi harakatlarni so'rab hmm. va oldingi avvalgilari bilan taqqoslash e, va kitobda ochgandan keyin nimalarni tushunmayapti qanday bo'lishi kerak mana shu haqida yengil suhbat olib borsak hmm. demak har bir o'quvchi o'zini fikrini ayta oladi hmm. agar faqatgina leksiya o'qib bugungi <coughs> temamizni tushuntirib shundan iborat deb doimiy ikki soat to'rt soat sakkiz soatgacha dars o'tib ketaversangiz hech kimni bu esida ham qolmayapti va harakat ham qilmayapti agar ular bilan suhbatlashsangiz misollar keltirsangiz o'zlarini mana shu harakatlarini hisobga olsak demak ularda o'zgarishlar bor kuzatishlari jarayonini aytib bersa ham darsda aynan albatta biz faqat dars jarayonini mana bu yo'l harakat qoidalarini onlayn orqali o'tdik lekin faqat haydash ya'ni avtomobilni haydash oflayn tarzda bo'ldi hmm. e, hammalarini chaqirganimiz yo'q birdan birdan chaqirib ularni hmm. maskalarni taqib antiseptiklardan foydalanib avtomobil gigiyena qoidalariga slar chunki har bir detalga e'tibor berdik hmm. lekin rostini aytsak juda qiyin bo'ldi lekin ham qiziqarli bo'ldi Çünki, bu unga tayyorgarliksiz tasodifan kiritildi onlayn darslar bundan tashqari bunga kirishib ketish ham boshqacha albatta boshlanishiga bilasizmi boshlanishiga juda qiyin bo'ldi boshlanishiga o'zimiz ham internetda to'liq tushunib olmagan ekanmiz hmm. lekin ozgina qiynaldik lekin sekin sekin insonni hayotga shunday tayyorlab borar hmm. ekan har bir ish avvalambor mashaqqat bilan boshlanadi agar yengilligi bilan boshlanadigan bo'lsa buni qadri işte, ham yo'q deb o'ylayman mashaqqat bilan boshlangan ishni o'rganib olsangiz ham o'zingizda faxr ham o'zingizda intilish va qiziqish paydo bo'lar ekan hmm. adashmasam hozirgi kunda bilasiz oflayn ya'ni real hmm. dars bo'lyapti lekin shunday kursantlarimiz bor hozirgi kunda ishlaydiganlar bor umidaxon ishlab darsga kelomayman degan o'quvchilar ulgurmasdan lekin bu o'quvchilarni men sizlarni o'qishga ololmayman deyishdan uzoqmiz lekin o'qitmaslikdan ham uzoqmiz bular bilan suhbatlashib onlayn tarzda dars olib boryapmiz ha kechki soat o'n sakkiz u nol noldan keyin bular bilan suhbatlashib olamiz va ularga kodini tashlaymiz va ular bizga kirib suhbatlashib ana shu uyda o'tirgan jarayonda biz bilan darsga tayyorgarlik ko'rishadi demak ikki xil dars turini olib boryapsizlar o'quvchilar ha hozirgi kunda ham distansion distansionni olib boryapmiz ham real faolilatda olib boryapmiz chunki mm -hmm. fuqarolarimizni birinchidan xafa qilmaslik ikkinchidan savodsiz haydovchilarni tayyorlamaslik mm -hmm. bilasiz mm hozirgi -hmm. kunda juda shahrimizda avariyalar ko'p bu avariyalar ana shu yaxshi bilmaganlikdan kelib chiqyapti har doim ham mana bu bizga gailar ya'ni patrullar xalaqit beryapti degandan uzoqmiz chunki kursantlar mana shu haydovchilar o'zlarida juda ko'p mas'uliyatsizlik bor hmm. ana shuni oqibatidan avariyalar ko'p chiqyapti bu narsani sizlar kuzatib tursanglar ham kerak to'g'rimi sizlarga kelayotgan ma'lumotlarda ham aynan a, yo'l transport hodisalariga kimlar ko'proq aybdor deb ayta olishadi ya'ni yo'lovchilarmi yoki haydovchilarmi sizlarga ma'lumotlar keladi to'g'rimi ma? sizlarga faqat pretenziya kelib faqatgina sizlarni kursantlarn o'qitgan mana shu haydovchilar aybdor bo'lyapti degan so'zlar bo'ladimi sizlar bunga qarama qarshi fikrlar bildira olsanglar kerak bo'ladi <yazı> albatta bu bu hozir ham bor har doim avariya holatlari bo'lganda darrov osongina avtoшколlarga to'ngab qo'yish holatlari bor mm -hmm. demak vaholanki avtoшkolada yo'l harakati qoidalarini yaxshi o'qitmaganligi sababli va bular bormaganlik sababli o'qilmaganlar sababli mana shunday avariyniy holatlar kelib chiqyapti degan bizga pretenziyalar ko'p lekin mm -hmm. bilasizmi umidaxon mə, qarz ikki qo'ldan chiqadi har doim ham bir qo'ldan chiqavermaydi agar mm -hmm. e'tibor beradigan bo'lsak o'zini ishini sidhidldan bajarayotgan avtomaktablar ham yo'q emas mm -hmm. va hammasi ham faol deb ham aytishdan uzoqman chunki biz o'zimizdan kelib chiqqanda har bir kursant bilan individual suhbatlashishga harakat qilamiz bilasizmi har bir kursantni ekzamen topshirib o'tib yo'l harakatini qoidalarini topshirib yaxshi haydab yurish bu biz uchun juda quvonch ruscha aytganda авtorи chunki bizni kursantimiz ekanligidan faxrlanamiz lekin yo'l harakati qoidalariga e'tibor bermagan insonlarimiz hozirgi kunda uchrab turibdi piyodalar ha va lekin aytamanki bilasizmi hozir haligi nima desam boyni bolasi deymanmi yoki yuqorida o'tirgan insonlarni farzandlari deymizmi oilasidi toylari deymizmi ular yo'l harakati qoidalarini yaxshi yodlab olib chiqib ketishadi lekin yo'l harakatiga itoat qilmaganlari bor mana yaqindagina agar e'tibor bergan bo'lsangiz men internetda ko'proq kuzataman hattoki pm xodimlariga ularni yo'l harakati qoidalarini buzganlikda ayblasa menga ruscha gapir menga hmm. boshqa tilda gapir deb ularni hurmatsizlik bilan izza qilganlar bor vaholanki bular xulqi e, buzuq yigitlar hmm. mana shunday yigitlarni e, nimasiga e, buzg'unchiligiga avto ham gunohkor bo'lib qolyapti sabab bekordan bekor biz tomonlarga tosh otiladi Mm -hmm. o'zi kuzatishlar natijasida ko'proq haydovchilarda ayib turmi yoki piyodalar ham bunga sabab bo'lishadimi juda qiziqarli savol tug'ildi men bu narsa haqiqatni aytsam yuragimni juda og'ritib keladi to'g'ri falokat oyoq ostida bilib yeah. bo'lmaydida lekin kuzatishlar natijasida qanaqa deb o'ylaysizlar deymanda sizlar Haydovchilarda ham ayib bor haydovchilarda ayib yo'q deb aytmaymiz lekin piyodalarda hech kim xohlamasa kerakk Piyodalarda hozirgi kunda juda ayib ko'p ayniqsa piyodalarda bilasizmi piyodalardagi ayblarni men gohida o'zim yigirma yil maktabda ishlagan bo'lsam ham lekin ko'pchilik maktablarga shu yo'l harakati qoidalari haqida ma'lumot bermayotganligi haqida deb ayblayman shu hmm. ayblovni ham o'ttiz foizga qo'ya olaman chunki xalqimiz yo'l harakati qoidalarini bilmaydi avtobusdan tushganda orqadan o'tadimi oldidan o'tadimi yoki piyodalar yo'lakchasidan o'tishadimi har kim xohlagan joydan o'tishyapti ayniqsa to'rt ko'chalarda bo'lsa piyodalarga yo'l berganingizda biz yoshlik davrlarini eslaymiz avvallari avtomobillar oz bo'lardi avtomobillar oz bo'lgan jarayonda tez tez o'tib olaylik hozirda ham bitta avtomobil kelib qolsa biz urib ketib qolishi mumkin derdik lekin hozir avtomobil shuncha ko'pki piyodalar asta sekin qo'rqmasdan yo'lni bo'shatmasdan xohlaganda yurishga harakat qiladi ayniqsa mana shu uyali telefonlar bormi qo'lida telefonda qayerda ketayotganini sezmayotgan piyodalar ko'p mana shuni kasiriga piyodalar yo'lakchasidan o'tyaptimi u xohlagan yo'lidan o'tib ketyapi piyodalar yo'lakchasini to'g'ri kezmasdan yonboshidan o'tib ketadiganlar ham borda shu bilan bilann avtomobillar ketma ket ketma ket orqada zator bo'lib qolib ketishadi shuni orqasidakeyin aybdor yana haydovchi bo'lib chiqadi Mm -hmm. haydovchiga qaramasdan yug'urib o'tib ketib avariyani holatga tushgan piyodalar ko'p mm -hmm. men hozir ellikka ellik deb ayta olaman piyodalar ham juda ko'p mana shu avariya holatlarida aybdor mm -hmm. kattalar ham xohlagan yerdan o'tadi bilasizmi shu bir narsani ulab ketgim keldi sizni mana shu savolingizga hozirgi kunda har bir to'rt ko'chani burchi ostanовкаga aylanib qoldi men shu fursatdan foydalanib hurmatli mana shu marshrutka haydovchilari shu to'rt ko'chalarda остановкa qilishni to'xtatishinglarni so'raymiz chunki mana shuni orqasidan juda ko'p avariya holatlar uchrayapti burilib turib endi burilaman yani. deganda marshrutga shunday buriladida odam oladi har bir perekrestokda deb ayta olaman men hattoki videoga olib internetga chiqarmoqchi ham bo'ldim yana mana shu ishimiz ko'pligidan bu narsaga vaqtim bo'lmadi juda ko'p mana mostda зад ketayotgan men eni o'zim ketayotgan yo'llarda texnikadan kelayotganda bir oddiy dam oladigan o'tirg'ich bor shu yerlarda men doim ko'raman avtobus hattoki marshrutkadan katta avtobuslar ham shunday kelib to'xtaydida odam oladi hmm. и ana shu to'rt ko'chani o'rtasida orqasidan kelayotgan avtomobillar qolib ketishyapti o'zi qoida bo'yicha qancha metr uzoqlikdan keyin to'xtashi kerak bilasizmi to'rt ko'chaga umuman aloqador bo'lmaslik kerak останоvka hmm. yo'q deganda yuz metr jildirab qo'yish kerak chunki hmm. piyodalar o'tadigan yo'lakchasidan ancha uzoq bo'lishi kerak bizda nafaqat ostanoвkа o'zi ofiциальны yo'q u yerda hukumat u yerga оstanovka qilmagan hukumatni aybi yo'q mana shu yerda to'xtab olib ketayotgan haydovchilar demak piyodalar turadi u yerda kutib turishadi piyodalarimiz o'zimiz ham aybdorda uyimizdan hmm. chiqamiz har bir odam eshigini tagida iloji bo'lsa marshrutka kutsa hmm. va eshigini tagidan chiqqanda olib ketayotganda juda ko'p mana shu avariya holatlari kelib chiqyapti yani, uydan chiqadi perekrestkga keladi u yerda turadi marshrutkalar kelaydi o'sha marshrutkalarni ozgina aybi bilan avariya holatlari ham kelib chiqyapti rahmat katta ibrohim aka shunday savol bermoqchiman yildan yilga avtomobil boshqarayotgan ayollar soni ham oshib bormoqda bugungi kunda bu albatta davr talabi bo'lsa kerak lekin sizlar o'quvchilar orasida so'rovnomalar olib borganingizda ular qanday vajlarni ko'rsatishadi ya'ni avtomobil haydashiga nima sabab bo'ladi aynan ko'pchilik erkaklar erkak haydovchilar bunga qarshi bo'lishadi lekin bunga ham bir sabablari bo'lsa kerakki shuning uchun sizlarda o'qib haydovchilikni guvoh haydovchilik guvohnomasini olayotgan bo'lsa kerak albatta hozirgi kunda ayollar juda ko'p ellikka ellik xonamizda o'n beshta ayol o'tirsa o'n beshta erkak o'qiyapti bilasizmi ayollardan so'roq savol qilishdan avvalambor o'zlari kelib iltimosnoma qilayotganda o'zini holatini aytadi men mm -hmm. avtoшколda o'qimoqchiman hattoki birinchi beradigan savoli ayol kishi o'rgatadigan o'qituvchi bormi haydashga degan savolni mm -hmm. birinchi beradi har bir insonga albatta сразу tushunarli bo'ladi ayol kishilarni avtoшкоlada o'qishlarini sababi hozirgi kunda bilasiz marshrutkalarda juda tiqin ketayotgan holatlar bor e, diniy nuqtai nazardan ham nomahram erkaklar bilan ayollar birga ketmaslik nuqtai nazaridan kelayotganlari bor o'ta e, tiqin ayol erkak bir biri bilan jipslashib ketgan holat ular juda o'zini noqulay sezgan va e, birovga dardini ayt olmagan bu holatda xohlasangiz xohlamasangiz shunday ketasizda demak bularni kuyovlaridan ruxsat so'rab avtolarga kelib o'zini farzandlarini maktabga olib borib olib kelish uchun oilaviy ishlar uchun darhol borib kelish uchun mana shu uchun ham o'qiyotgan ayollarimiz ko'p albatta biz endi qori akalarimiz ya'ni domlalarimiz bilan tenglasha olmaymiz ularni o'ziga yarasha bilimlari kuchli lekin shunaqa so'zlarni eshitamizki ayol kishi egarga minish mumkin emas demak bu ayol kishini ikki oyog'i orasi orasida egar bo'lishi mumkin emas lekin avtomobilni egarga taqqoslamasligini so'ranardi chunki hmm. avtomobilga chiqqan ayol nomahramlarni ko'zidan yiroqda oyoqlari chips holatda farzandini oldiga o'tkazgan va bir manzilga borib kelgan kattalardan o'tkizsa onasini yoki qaynonasini yoki opa singillarini o'tkazgan holatlar hmm. bunga yomon ko'z bilan qarash mumkin emas bo'lsa kerak albatta velosiped yoki <laughs> ot mingani yo'q <laughs> avtomobil minib albatta boshqa nomahram erkaklardan masalan uchun meni ayolim <laughs> nomahram erkaklardan ajralib manziliga darhol borib <laughs> kelib olganini nimasi yomon ertalabdan kechgacha minib yurmaydi faqatgina ana shu bir manzilga borib kelib olish uchun ayol kishilarimiz ana shu holatlardan chiqish uchun ya'ni qiyinchilikni oldini olish uchun ya'ni murakkab holatlardan o'zini murakkab holatlardan olib chiqish uchungina avtomobil haydashga majburlar yana bir misol keltirsa bo'ladi hmm. ayol kishi avtomobil haydab ishlamaslik kerak degan savollar ham tug'iladida mm -hmm. adashmasam agar ayol kishi faqat ayol kishini tashuvchi bo'lib ishlasa nimasi yomon ya'ni kerakashlik ya'ni, yani taksistlik qiladigan bo'lsa faqat ayol kishilar bilan erkaklarda olmagan holatda ayol kishilarni manziliga yetkazib qo'ysa yana ayol kishilarni olib kelib qo'ysa bu yana albatta savob bo'lsa kerak degan e, o'ylayman chunki avtomobili yo'q ayollar marshrutga chiqib erkaklar bilan birga ketgandan ko'ra ayol kishi taksist bo'lsa xursand bo'ladi ana shu telefoni bo'lsa hattoki reklama bo'lsa olib borib olib kelishga chaqirsa bu ham yomon bo'lmasa kerak deb o'ylayman nimaga chunki ayol kishi haydovchi bo'lmasin degan savolga bizga avtolaga kelganda ayol kishi o'rgatuvchi bormi deb so'raydiku hmm. biza ayol kishimiz mana qancha yildan beri ishlayotgan bo'lsa erkaklar hech qachon olib chiqmaydi haydashni hmm. o'rgatgan olib chiqmaydi faqat ayollar faqat ayollar bilan suhbatlashadi ayollarni olib chiqadi ayollar erkaklar bilan chiqqani hijolat bo'ladi va hmm. uyatadi vaqti shunaqa keladiki avtomobilni haydayotganda hech yaxshi tushuna olmay qolayotsa yo uyalgandanmi yoki ya nomahramga ya yaqinlashaolmayotgandanmi shunaqa holatlarda ikkovi bir birini tushunmagan holatda hali ayol kishi o'n marta o'n besh marta vajdeniya qilsa ham tushunmaydiganlari bo'ladi ayol kishi bilan birga o'tkazib qo'ysa ayol ayolni tilini topgan holatda haydashni o'rgatadi albatta haydovchilikni o'rgatish bu oson emas bunga ham o'qish kerak demak e, bu e, zamon talabi bugungi kunda mana shu ayollarni ishini yengillatish uchun bu narsani keragi bor deb o'ylaysiz albatta keragi bor deb o'ylayman men e, avtokomizga albatta kelib o'qishi uchun emas ayollarni o'zini hayotini yengillashtirish ya'ni ana shu nomahram erkaklardan ya'ni boshqalardan o'zini olib qochib o'z manzilini bemalol bajara olishi uchun kerak deb o'ylayman rahmat katta lekin shunday fikrlar tug'iladi bu ko'proq erkak haydovchilarni fikrlari bo'lishi mumkin aynan ayollar hissiyotga beriluvchanlik oqibatida yo'l qoidalarini ko'proq buzib qo'yib haydovchilarga boshqa yo'lovchilarga yoki bo'lmasam boshqa erkak haydovchilarga yo'lni xalaqit qilishadi yoki yo'l qoidalarini yaxshi tushunmay qoladi degan holatlar ham fikrlar ham bo'lib turadida bunga siz qanday fikr bildira olasiz yo'q umidaxon bu savollarga men agar xato bo'layotgan bo'lsa uzr so'rayman men ozgina qarshiroqman hissiyotga berilayotgan ayollar deganda men deganim masalan ketyapti biron bir hodisaga uchrab qolsa o'zini haligi hissiyotga o'ta beriluvchanlik holatidan sovuqqonlik qila olmasligi mumkinda masalan erkaklar sovuqqonroq bo'ladi bunga nisbatan hozirgi kunda ayol kishidan ko'ra erkak kishi ko'p yo'llarda yo'l harakatini buzganlar ko'p ayollarni kamdan kam ko'raman telefondan foydalanganini <imk> ayollarni kamdan kam ko'raman qizil chiroq yonayotganda o'tib ketib qolayotganlarni ayol kishi ana shu qizil chiroqni ko'rganda ertaroq to'xtashga harakat qiladi a erkaklar bo'lsa shoshilamiz shoshilamizda hattoki svetaforga qaramasdan ham o'tib ketganlar ham topilib qoladi hmm. hattoki boshqa palasaga tushib qolgan bo'lsa boshqa liniyaga harakat qilib boshqaga o'tib olgan holatlari ham bo'ladi aksincha bilasizmi biz dars o'tayotgan jarayonimizda shunday so'zn aytamiz haydovchi misol uchun oruscha aytganda водитель водительница женский род мужский род bo'ladiku un anaqa bo'linmaydiku haydovchi bir so'z bilan aytganda <imus> ayolmi erkakmi cholmi kampirmi kim bo'lishidan qat'iy nazar u haydovchi u haydovchilikka itoat qiladi <imus> agar yo'l harakati qoidalariga rioya qilib hammamiz bir xilda olib boradigan bo'lsak ayol kishi hech qanday hissiyotga ke berilib ketishi mumkin emas hissiyotga beriladigan odam erkaklarda ham bo'ladi shunaqa holatlar haligi <laughs> qo'rqib ketgandan e, avariyaniy holatlarga olib kelishi mumkin deydi lekin ayol kishi agar o'zini jilovlay bilsa yaxshi haydaydi avtomobil haydamasdan hissiyotga berilib avariyna holatga tushgan ayollar ham ko'p hozir <laughs> <laughs> aytib o'tganimdek ko'proq ayollarni ichida yo'llarda telefondan foydalanib qo'lidan tushirmasdan haydovchilarni mensimasdan ana shu piyodalardan bemalol o'tayotgan ayollar ham ko'p emas demak tarozini pallasini bir xil tortishimiz kerak deb o'ylayman rahmat katta aynan siz yuqorida aytib o'tdingiz bizni mana shu avtomaktabimizda ayol o'rgatuvchi o'qituvchilar ham bor deb ayol kishilardan deb o'zi aslida mana shu ayol haydovchilikka o'rgatuvchi o'qituvchilarni u nafaqat ayol kishi erkak kishi bo'lsin ularni qanday tanlanadi ular nimalarga e'tibor berishi kerak bugungi kunda bilasizmi haydovchilik guvohnomasini olgan inson besh bahoga bitirib pravani oldi degani bu kelajakda haydovchilikni o'rgatsa de bo'ladi degani emas shuni aytmoqchi edim men masalan haydashni bilsam men borib avtosшкоlada bemalol dars bersam bo'ladimi demoqchimanda endi albatta hozir misol uchun hattoki bilasiz maktabda beshki o'qigan o'quvchi okulucu, universitetda o'qituvchilikka tayyorlanadi besh hmm. yil jarayonida hmm. demak albatta bu katta mas'uliyatni bo'yniga oladigan narsa bizga ham oliy ma'lumotli o'qituvchilar kerak bo'ladi hmm. avvalambor birinchi ichkarida dars de berish uchun haydovchilikni o'rganish uchun haydovchilik kursiga yana bir karra o'tiladi master ya'ni bizda master озводств mm -hmm. deb qo'yadi masterlikka o'qitamiz mm -hmm. masterlikka o'qitadigan albatta maxsus ishxonalar bo'ladi лицензированный mm hozirgi -hmm. kunda o'z shahrida ana shu adirdagi dasafda masterlarni tayyorlash litsenziyasi bor mm -hmm. litsenziya ham hammaga berilavermaydi ana shu litsenziya orqali barcha haydovchilarni tayyorlaymiz haydovchilik haydovchilarni o'rgatish mm -hmm. uchun mm -hmm. balki endi bu kimgadir og'ir botib kimgadir yumshoq botish emas har bir haydovchi haydovchilikka o'rgatayotgan ana shu masterni hujjatini bir qator ko'rib yani, e keyin воden o'rgangani chiqishsa maqsadga mm -hmm. muvofiq deb o'ylayman misol uchun men agar o'rganmoqchi bo'lsam meni o'rgatmoqchi bo'lsa masterlik e, hujjatingiz bormi siz o'rgata olasizmi meni meni yo'l harakati qoidalarida avariyni holatga tushirib qo'ymaysizmi degan savolni berishga ham haqqi bor chunki hmm. kursant o'tirayotganda hayot bilan kurashadi doktor bilan e, kasal hayot bilan kurashadiku ki. misol uchun hmm. doktorlikka ham faqat pulga o'qigan bo'lsa qorni og'risa boshi og'riq deyib bermaydiku hmm. demak haydovchilikka o'rgatayotganda ham uning mas'uliyati juda katta hayot mamot degan narsa hmm. demak har bir haydashga o'rgatadigan haydov masterni albatta guvohnomasi bo'lishi kerak va kursdan o'tishi kerak kursdan o'tgandan keyin eyin ruxsatnoma qo'liga beriladi rahmat katta texnika rivojlanyapti zamon shiddat bilan o'zgarib bormoqda o'sha siz o'n uch yil avval o'qitgan kursantlaringiz bilan ya'ni talabalarigiz bilan bugungi kundagi talabalarni ko'z qarashlari o'qituvchi nazarida qanaqa bo'lmoqda shunday hozir ham xuddi shunaqa shunaqalarmi yoki qanaqadir bir talabchanlik bormi yoki mas'uliyatsizlik bormi kursantlarni orasida nima desam mas'uliyatsizlar yo'q deb ayta olmaymiz topilib turadi ularni o'qish jarayonida o'qishlarini yana uch oyga o'qimoqchi bo'lsa yana bir ikki oyga cho'zib qo'ygan kunlarimiz ham bo'ladi chunki biz ularga darhol dokument bergan qo'rqamiz lekin avvalgilari bilan taqqoslaydigan bo'lsak e, bilasizmi avvalgilarni qo'llarida uyali telefonlar bo'lmasdi hmm. agar o'qishga keladigan bo'lsa ana shu o'qish bilan band bo'lardi hozirgi hmm. kunda uyali telefonlardan foydalansa bo'ladigan programmalarbidan foydalanmasdan ozgina o'yin qoroglik qilib kursantlarimiz salgina chalg'ishga harakat qilyapti lekin eng yaxshisi o'qituvchi har qanday holatda ham zamon talabiga u ham moslashishi kerak avvallari o'qitganda qanday o'qitgan bo'lsangiz hozir ham shunday o'qitib ketish kerakemas demak biz ular bilan birga yashashimiz kerak shu yashashimiz kerak degan so'zni men o'zimga yuyragimga joylab olganman siz o'qituvchi bo'lib ishlashingiz kerak emas siz o'qituvchi bo'lib yashashingiz kerak qachonki o'quvchi bilan kursant bilan maktabda bo'ladimi universitetda bo'ladimi avtobolami shular bilan birga yashasangiz sizdan bir rezultat kelib chiqadi uh agar -huh. ular bilan yashamasdan faqat o'zingizni tirikchiligingiz uchun oyligingizni olish uchun darsni beribgina ketadigan bo'lsangiz demak sizda rezultat chiqmaydi demak avtoоa ham xuddi shunday maktabga o'xshab yoshi oltmishda bo'ladimi qirqda bo'ladimi o'zimizni farzandlarimizdek ular bilan birlashamiz va harakat qilamiz lekin uh, ularda eng hozirgi kunda zo'r narsa telefonda meni darsimni yozib olgandan keyin yana foydalansa bo'ladigan joylari hmm. va ana shu programmalarni biz berib boramiz vaifa ana shu programmalar bilan ham foydalansa yaxshiroq bilasizmi hozirgi kunda ekzamendan o'zi kuchi bilan o'tayotgan kursantlarimiz borda biz faxrlanamiz mana hozir ham mana shu efirga kelayotganda uchta yor faxriy yorliq berib keldik faxriy yorliq bularga kelajakda ana shu haqiqatdan o'zi kuchi bilan olganligini isbotlab beruvchi bir hujjat demak shunchalik darajada talabchanlik bilan o'qigan nimalar bor talabalar bor albatta ana shu ular to'lagan mablag'lardan foydalangan holatda ham ularga gramota berish ham ularni taqdirlash ham ularga sharoit yaratish zamon nimani talab qilayotgan bo'lsa shu narsani yaratishga harakat qilyapmiz har bir kategoriya bo'yicha har bir avtomobilni va har bir sinf xonasini tayyorlash uchun harakatdamiz va xudo xohlasa bu uchun katta jonimizni beramiz degan umiddaman rahmat katta ibrohim aka shu o'rinda bir savol bermoqchiman mana shu kategoriyalar to'g'risida agar um, yengil avtomobil haydash uchun shu kategoriyani olgan lekin keyinchalik um, avtobus yoki bo'lmasam katta mashinlarni minmoqchi bo'lganlar yuk tashuvchi mashinalarni minmoqchi bo'lganlar albatta boshqatdan yana o'qishi kerakmi yoki qandaydir bir ekzamenlarni topshirsa imtihonlarni topshirsa bo'ladimi shu haqida ham to'xtalib o'tsi albatta hozir kategoriyalar bo'yicha misol b kategoriya yengil avtomobil deymiz c kategoriya professional gruzоvoy avtomobillar yuk tashuvchi <laughs> avtomobillar deymiz d De, avtobus ya'ni e, insonlarni tashuvchi va y kategoriya bu pritsep <laughs> demak har bir kategoriyani o'ziga yarasha mas'uliyati bor <laughs> ayrim insonlar mana shu b s kategoriyani o'qib qo'ygandan keyin qolganini qo'shimcha qilib olsa bo'laveradi degan umidda <laughs> yo'q bu bundan bun, bun, adashadi chunki yengil avtomobil haydab yurgan odam katta avtomobilni haydaganda mas'uliyat boshqacha uni ko'rinishi uni sezishi yo'lda harakatlanishi avvallari to'rt ko'chalarda oddiy burilgan bo'lsa katta avtomobillarni minganda kengroq olishi uni yo'l o'ziga yarasha harakatlari bor demak qo'shimcha o'qish shart misol mm -hmm. uchun ikki yarim oy b kategoriyaga o'qitgan bo'lsak u yengil avtomobil uchun o'rgandi to'g'rimi biz faqat yengil avtomobil uchun kurashdik a yo'l harakati qoidalari hammasi bir xil a praktika jarayoni ya'ni un um, bilan ishlash jarayoni ikki yarim oymi demak endi keyingisida d kategoriyaga o'qitadigan bo'lsak demak avtobus haydamoqchi bo'lsa demak yana alohida olib kelib avtobusni holatini va uni qanday minish kerak nima qilish kerak e, har bir detalgacha yana alohida de bir yarim oy qo'shimcha o'rgatib boramiz demak buning uchun maxsus har bir kategoriyani o'ziga yarasha programmalashgan e, vaqti bor mm -hmm. ana shu mm -hmm. vaqti bilan o'qitib qo'yadigan bo'lsak demak qo'rqmasdan biz ularga e, ana shu ishni işte, topshirishimiz mumkin Mm -hmm. rahmat katta aziz tomoshabinlar sizlar intimoq teleradio kompaniyasida munavvar kun dasturini tomosha qilyapsiz sizlar bilan bir ozdan keyin ko'rishamiz hurmatli tomoshabinlar sizlar munavvar kun dasturini tomosha qilyapsiz eslatib o'taman bugun bizning studiyamizda o'sh shahridagi dasaf nomidagi birlashgan texnika maktabining boshliq o'rinbosari ibrohimjon yusupov bo'lmoqdilar. yana bir bor xush kelibsiz deymiz ibrohim aka yana bir savol bermoqchiman hozir mana kategoriyalar haqida aytib o'tildi avvallari haydovchilik guvohnomalarida a b C shunday kategoriyalar ko'rsatilib o'tilardi hozirgi yangi haydovchilik guvohnomalarida b bir b 2 degan yozuvlar bor bular nima nimalarni bildiradi bilasizmi avvallari e, bir kategoriya berib qo'yilib ana shu kategoriyani ichida hammasi bir jamlangan edi hozirgi kunda ko'proq agar e, ye kategoriyani oladigan bo'lsak bunda b y c y s, s in uh -huh. ya'ni b y o'zingiz bilyapsiz b bu yengil avtomobil uh -huh. ya'ni yengil avtomobil ham prisep ulash uchun demak maxsus yana o'qib maxsus o'rganish kerak ekan demak gruzovoy avtomobil va yana katta avtomobillarda s y s qilib shu priseplarni o'rganilish jarayonlari bo'ladi shuning uchun avvallari b kategoriyasi bilan bir spravka bilan pritsepni ulab ketaverardi unda mas'uliyat bo'lmasdi yesi bormi yo'qmi unga qaralmasdi lekin mana shunday holatlar bo'lyaptiki avariyni holatlarga uchramasligi uchun ya'ni ana shu odam orqasida ya'ni pritsep ulagandan keyin avtopoyezd hisoblanib qolyapti demak mana shu mas'uliyatni o'ziga yuklanganini bilish uchun demak alohida alohida kategoriyalarga bo'lib berib o'qitilyapti agar <laughs> d d bir <laughs> kategoriyasini <laughs> hisobga oladigan bo'lsak d kategoriyasini <laughs> olgandan keyin u katta avtobus haydayotgan bo'lsa demak d biri yo'q bo'lsa marshrut ya'ni bus avtobuslarni hayday olmaydi demak har bir avtomobilni o'zini gabaritiga qaragan holatda demak kategoriyalarga bo'lib berildi rahmat katta yana bir yangilik borasida gaplashsak mana o'sh shahrimizda avtopatrul degan xizmat ishga tushdi avvallari gai ya'ni dan xodimlari bir joyda turib nazorat qilinardi hozir avtopatrullar aylanib yuradida yo'l nafaqat haydovchilarni balki yo'lovchilarni ya'ni piyodalarni ham boshqarib borishadi ular aynan bugungi kunda mana shu avtomaktablarda yana yangi qoidalar kirgan bo'lishi mumkin chunki ularga mana shu qoidalarni ham o'rgatilayotgan bo'lsa kerak bunga qanday qoidalarni o'rgatmoqdasizlar bugungi kunda o'quvchilarga mana shu borada bilasizmi e, hozir talab juda kuchli avvalgi gai xodimlari bilan hozirgi patrul xodimlarini juda katta fari bor hozir Fark, xursand bo'lsa bo'ladigan holatlar ham bor deb o'ylayman balki menga kimdir qo'shiladi kimdir qo'shilmaydi sabab avvallari gai xodimlari bir joyda turardi Mm -hmm. ya'ni svetafordan olisroqqa turardida hozir kim buzarekin qoidani kim buzmasmikin mm -hmm. vaholanki oyog'ingizni ostida turgan axlatni ko'rmasdan uzoqdagini ko'rish degandek oldingizda bir qancha нарушения turgan bo'lsa u uzoqdagi holatni faqat remen taqqan taqmagan svetofordan o'tgan o'tmagan shuni kuzatib turardi men mm -hmm. ko'pincha meni o'z ko'z qarashim bo'yicha <laughs> hozirgi patrul xodimlarida bular aylanib kimlar noto'g'ri yerga avtomobilni to'xtatgan avvallari to'xtagan bo'lsa turaverardi bir oyda bir ikki oyda bir oldirib e, qo'yib yana qolardi hozirgi kunda ular e, yo'l harakati qoidalariga qattiq qarab kim noto'g'ri qo'ydi kim noto'g'ri yo'nalishda ketyapti kim qizilda o'tdi kim нарушение qildi har bir detalga hozir e'tibor berilyapti hozirgi yoshlarimiz e, men ko'pincha ketayotganimda yana bir haydovchimiz bor ishxonamizda ikkalamiz e ketayotganda zo'r ishlashyapti deymiz chunki bizga taalluqlida biz avtoколda ishlaymizda shuning uchun zo'r ishlashyapti agar mana shunday ishlash jarayoni ketadigan bo'lsa ancha yo'lga tushib qoladi ancha harakatga tushib qoldi <laughs> mana bu haydovchilarimiz ozgina bo'lsa ham mas'uliyatni sezib qoldi degan narsa bo'lyapti hmm. va o'qish jarayonida ana shu kursantlarni hammasiga yo'llarda qanday holatlarda нарушения ko'payib bular kimlarni ushlayapti va nimalarga xatolik keltirmaslik kerak uni yana qo'shimcha qilib ko'proq qilib o'tamiz o'zi aslida har bir narsani o'tamiz lekin mana shu holatlarni yana ham qayerga to'xtamaslik kerak qayerga to'xtamaslik kerak ha albatta perekrestoklarda necha metrdan keyin to'xtash kerakligiga ham e'tibor berilmasdi darsda eshitgan bo'lsa ham hozir juda harakatda kuch bo'lardi bularni kuchiga yana kuch to'planishini mana shunday ishlab xalqimizni doim har xil ofatlardan saqlab qolishiga yana tilakdoshman rahmat katta yana bir yangilik shahrimizda yaqin kunlarda ishga tushishi kutilmoqda ya'ni video nazoratlar video nazorat o'rnatilyapti va bu borada ham avtomaktablarda tushuntirishlar olib borilayotgan bo'lsa kerak bilasiz avtomaktablarda albatta har bir yangilikka biz yangilikni e'lon qilib turamiz bularni ta'kidlab nimalarga itoat qilishi qanday o'zini ushlab turishi har bir narsani aytib boramiz lekin bilasizmi fuqaro qatorida bir aytib o'tsam avtishchisi emas fuqaro qatorida bizni yo'llarimiz hali kameralarga mos emas tayyor emas tayyor emas yo'llarimizda kameralarga mos bo'lishi uchun har bir sharoitni yaratish kerak agar e'tibor bersangiz mana ko'chaga chiqqanda ko'chalar to'ldir stoyankadan iborat stoyankani hatto qo'yish qon bunday uzunasiga qo'ymasdan mana shu yonbosh qo'yib ketadi avtomobillar zo'rg'a zo'rg'a sig'adi ayniqsa ayniqsa jip katta transportlar bor ularni orqalari chiqib turadi yana avariyani holatlari ko'p oldin mana shularga joy qilish kerak mm -hmm. avvalambor ishga borgan bozorga borgan e, e, mana bu ko'chada yo'nalishda yurgan transportlarni to'xtovchi joylarni avvalambor yaratish mm -hmm. kerak deb o'ylayman chunki to'xtab turgan avtomobil to'xtab tursa yonboshidan o'tib ketayotgan bo'lsa ana shu yia palasaga sig'masdan liniyani ustidan tepalab o'tish holatlari bo'lib qolyapti chunki avtomobil o'zi sig'maydi shuning uchun hozirgi qo'yilayotgan kameralarni foydasi ham bor qo'yilayotganiga bir tomondan suvyunamiz ham foydasi nimadan iborat deganda hozirgi hijolat bo'lmasdan hech narsadan qo'rqmasdan qizil svetofordan o'tib ketayotgan ya'ni qizil charoqadan o'tib ketayotgan haydovchilarga ya'ni крестик qo'yiladi to'xtatiladi bular xohlagandek mumkin emas bo'layotgan abgonlarni ya'ni quvib o'tishlar to'xtatiladi uh -huh. mana shunday katta нарушения to'xtatiladi va piyodalarni o'tuvchi e, yo'lakchalarga to'xtab olishlar ham to'xtaydi uh -huh. mana shu katta avariya holatlar oladi shuning uchun mana shu kamerani qo'yayotganda men hukumatdan shuni so'ranardimki shu qizildan o'tgan piyodalar yo'lakchasiga chiqib olgan stop ustiga chiqib olganlardan shtraf olsaki lekin orqadagi e, bir ayrim sabablarga ko'ra ana shu obstanovkaga qarab bo'layotgan liniyalarni tepalab olish jarayonlarini shtrafdan chiqarib qo'ysa maqsadga muvofiq bo'lardi <coughs> aslida bu kameralar bizni xalqimizga juda katta yordam beradi faqat chap va o'ng tomonlarini hisobga olganda <coughs> ayrim to'liq qonlik har bir detalida shtraf olamiz deydigan bo'lsa fuqarolar faqat shtraf to'lash bilan o'tadi <coughs> chunki bilasiz o'sh shahrida avtomobillar juda ko'p ko'chalar to'p har qanday vaziyatda ham bitta oilada to'rttadan moshinasi borlar ham bor hech kim kimp piyoda ham yurmayapti dedingizku piyoda yurganlar ham bor lekin avtomobil juda ko'p shuning uchun har bir detalga hisobga olsa chunki hozir shahrimizda bilasiz kafe restoranlar ko'p shu yerlarga insonlar talab davr talabiga binoan to'xtashadi abyeklarga va ana shu yerda to'xtash jarayonlarida yo'llar tirband bo'lib o'tishga holat ham qolmaydi ayniqsa kechki beshdan keyin shaharda avtomobillar juda ko'p tirbandlik bilan <laughs> demak kamerani yaxshi tomoni ham yomon tomoni ham bor lekin yaxshi tomoni ana shu o'rta yo'ldagi um, avariya holatlariga uchratayotgan avtomobillarni to'xtatadi <laughs> mana shu suyunchli tomonlari desa ham bo'ladi rahmat katta ibrohim aka bizda vaqt chegaralangan shu boisdan suhbatga yakun yasashga majburmiz va so'nggi so'z o'rnida o'zingizni <laughs> kursantlaringizga ya'ni talabalaringizga va bizni muxlislarimizga tilaklaringizni bildirib o'tsangiz hurmatli hamshaharlar mana shu avvalambor piyodalarga men o'zimni so'zimni aytib o'tsam hurmatli hamshaharlar yo'lakchalardan o'tayotganda piyodalardan o'tayotganda avtomobillardan ozgina o'zingizni olib qolsangiz o'zingizni joningiz doimo omon bo'ladi hurmatli haydovchilar doim yo'lingiz oq bo'lsin toza bo'lsin avtomobil haydashga o'qimoqchi bo'lgan kursantlarimiz o'zingiz uchun qulay yaxshi foydali zamonaviy avtoshkollar tanlab o'zingizni kelajagingizni yaratishingizni tilab qolaman rahmat katta yana bir bor studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun aziz tomoshabinlar sizlar bilan xayrlashar ekanmiz eslatib o'taman ya'ni siz munavvar kun dasturida o'sh shahridagi dasaf nomidagi birlashgan texnika maktabi boshliq o'rinbosari ibrohim yusupov bilan bo'lgan suhbatni ko'r tomosha qildingiz va sizlarga bir iltimos faqatgina yuzda yurmang yuzga kiring deb qolamiz xayr omon bo'ling